Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Andijon tumani hududida sodir etilgan jinoyat turlaridan qat'iy nazar, raqam va taqqoslovlardan voz kechgan holda asosiy e'tiborimizni sifatga qaratganmiz. Fuqarolarning har bir murojaatlarini alohida e'tiborga olib, jinoyat sodir etgan fuqarolarga qonun ustuvorligi va jazo muqarrarligi ta'minlanib kelinmoqda. Qonun buzilishi holatlariga tezkorlik bilan munosabat bildirilib, huquqbuzarliklar profilaktikasi, jinoyatlarni barvaqt oldini olish borasida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda ishlar olib borilmoqda. Prezidentimizning 2021 yil 26 mart kungi jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurash sohasidagi ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi 6196 sonli farmoniga asosan İçki işler organlar rahbarlar tomonidan har oy yakuni bo'yicha aholiga internet tizimidagi axborot resurslari orqali hududidagi kriminogen vaziyat yuzasidan profilaktik ogohlantiruvchi murojaat qilib borish amaliyoti joriy etilgan. Hurmatli yurtdoshlar, 2022 yilning 1-chorak davomida Andijon tumanida jinoyatchilikka qarshi kurash oldini olish, jinoyatdan jabrlangan shaxslarning huquqlarini tiklash, har bir jinoyat uchun javobgarlik muqarrarligini ta'minlashga qaratilgan samarali ishlar amalga oshirildi. Andijon tumanida har bir mahalla, har bir ko'cha va har bir jamoat joylarida xavfsizlikni fuqarolarimizning tinchligini ta'minlash asosiy vazifamiz bo'lib kelmoqda. 2022 yil 1-choragida Andijon tumanidagi kriminogen vaziyatga to'xtalib o'tsam, hisobot davrida jami qayd etilgan umumiy jinoyatlar soni 125 tani tashkil etdi. Shundan 43 tasi hisobot oyida, 82 tasi esa o'tgan davrda sodir etilgan. Ushbu jinoyatlarni tegishli tartibda hisobga qo'yilib, tegishli qarorlar qabul qilingan. Olib borilgan tezkor va profilaktik tadbirlar davomida ichki ishlar va huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning sa'yi harakatlari bilan 55 ta jinoyatlar aniqlangan. Xususan, olib borilgan tezkor harakatlar natijasida 5 ta giyohvandlik bilan bog'liq, 1 ta fohishaxona saqlash, 3 ta ma'muriy nazorat qoidalarini buzish, 6 ta ekstremizm bilan bog'liq jinoyatlar 4 ta poraxo'rlik va 36 ta boshqa turdagi jinoyatlar aniqlangan. Joriy yilning mart oyida fuqarolarning ehtiyotsizligi oqibatida sodir etilgan, ya'ni transport vositalarining harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish kabi jinoyatlar 12 tani tashkil etadi. Ushbu davrda qayd etilgan jinoyatlarning salmoqli qismi, ya'ni 16 tasi 12.8% o'g'irlik, 16 tasi 12.8% firibgarlik, 8 tasi 6.4% badanga yengil tan jarohat yetkazish jinoyatlarini tashkil etmoqda. Yuqoridagi jinoyatlarni asosan bozor hududida, internet tarmoqlarida, savdo do'konlarida, yo'lovchi avtomashinalarda sodir etilganligi aniqlangan. Andijon tumani Sultonobod mahallasi hududida joylashgan Kuyganyor dehqon bozoriga har bir kunda o'rtacha 13 ming, 15 ming fuqarolar hamda atrofdagi tumanlar va qo'shni Namangan va Farg'ona viloyatlaridan tashrif buyurishadi. Tashrif buyuruvchilarning qo'l telefonlari va moddiy qimmatliklarga be'tiborsizligi sababli o'g'irlik jinoyatlari ko'p sodir etilmoqda. Fuqarolarning o'z mulkiga e'tiborsizligi oqibatida sodir etilgan jinoyatlarning 16 tasi o'g'irlik va 16 tasi firibgarlik jinoyatlarini tashkil etadi. O'tgan davr mobaynida firibgarlik jinoyatlari 16 tasi, shundan 4 tasi uyali telefonni olib qaytarib bermaslik, 3 tasi yer olib berish bilan bog'liq. 3 tasi kredit olib berish bilan bog'liq, 2 tasi avtomashina bilan bog'liq, 4 tasi pul mablag'larini oldi berdi masalalar bilan bog'liq holda sodir etilgan. Mulkiy turdagi jinoyatlarni oldini olish borasida 11 turdagi jami 4000 dan ortiq targ'ibot bukletlari, aholi ko'p to'planadigan joylar va ko'p qavatli uylar hamda mahalla guzarlariga joylashtirildi. Shuningdek, diqqat firibgar firibgardan ogoh bo'ling, o'z mulkingizni asrang mazmunidagi bannerlar tuman hududidagi reklama joylariga 394 yo'nalishdagi Damas va yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi taksi avtomashinalariga, Kuyganyor dehqon bozori hududlariga hamda fuqarolar gavjum bo'lgan markaz hududlariga joylashtirildi. Ogohlikka chorlovchi videorolik tayyorlanib, internet tarmoqlari va reklama monitorlariga joylashtirildi. Sultonobod mahallasi hududida joylashgan Kuyganyor dehqon bozori hududida ovoz kuchaytirgichlar yordamida fuqarolarni xushxushollikka chaqirish bo'yicha targ'ibot ishlari muntazam ravishda amalga oshirilmoqda.
Hurmatli fuqarolar, olib borilayotgan tezkor profilaktik tadbirlarga qaramasdan ko'plab fuqarolarimiz jinoyat qurboniga aylanib qolmoqda. Shu bois kelgusida turli jinoyat qurbonlariga aylanib qolmaslik, ayniqsa firibgarlar domiga tushmaslik uchun tanish bilishlar orqali ishga joylashtirishni va'da qilgan shaxslarga fol ochish, duo qilish, kelajakni aytib berish, pul yoki boshqa qimmatliklarni talab qilayotgan firibgarlarga va xalqaro internet savdo vizalari orqali qisqa muddatlarda pullarni 2 barobarga ko'paytirib berishni va'da qilgan noma'lum shaxslarga hamda bankdan nomingizga mikroqarz yoki kredit olib, kredit pullarini o'z vaqtida to'lashni va'da qilayotgan shaxslarga ishonmang. Turli kompyuter o'yinlari, virtual sport musobaqalari yuzasidan o'tkazilayotgan qimor o'yinlarida ishtirok etmang. Bank plastik kartangiz raqamini yoki parolini birovga bermang. Uy joy, yer va boshqa ko'chmas mulklarni sotib olishda juda ehtiyot bo'ling. Ushbu mulklarning egasi hamda tegishli hujjatlar mavjudligiga davlat idoralari orqali aniqlik kiritilgandan so'nggina to'lovni oshiring. O'g'irlik jinoyatlaridan jabrlanib qolmaslik uchun yashash xonadoningizni atrofini devor bilan o'rang. Xonadon eshik derazalarini mustahkamlashga e'tibor qarating. Avtomashinangizni qarovsiz yoki salonda pul yoki boshqa qimmatbaho buyumlar bilan qoldirmang. Velosiped va shunga o'xshash buyumlaringizni ko'chada, ko'p qavatli uylar va savdo do'konlari oldida qarovsiz qoldirmang. Mahallangizni, ko'changizni va xonadoningizni kameralashtirish choralarini ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Oilangiz, yaqinlaringiz, tanishlaringiz, xonadonlarda mavjud kelishmovchiliklar, yer, suv, uy joy va boshqa masalalar yuzasidan kelib chiqishi ehtimoli bo'lgan tortishuvlar to'g'risida darhol hududiy ichki ishlar organlariga xabar qiling. Nizoli masalalarni hal qilishda faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari ishtirokida amalga oshiring. Avtomashina boshqaruvida respublikamizning amaldagi yo'l qoidalariga rioya qiling. Spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holda avtomashinani boshqarmang. Voyaga yetmagan farzandlaringizni yo'lni qatnov qismida yaqin hududlarda qarovsiz qoldirmang. Belgilanmagan joylarda yo'lni qatnov qismini kesib o'tmang. Aziz yurtdoshlar, davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan tashkil etilgan temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilganlar bilan tizimli ish tashkil etish va bu yo'nalishda belgilangan vazifalarni bajarilishi jinoyat va huquqbuzarlik salmog'ini kamayishi va oldini olishga xizmat qilmoqda. Shu o'rinda yuqoridagi holatlar jinoyatchilik va huquqbuzarlikni barvaqt oldini olish, sodir etilishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarga barham berish, jinoyatchilik va huquqbuzarlikni jilovlash da barcha birdek mas'ul ekanligini eslatib turadi. Hurmatli fuqarolar, tumanimizda huquqbuzarlikdan barvaqtni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurash borasida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan uzviy hamkorlik qilib, jinoyat sodir etishga tayyorgarlik ko'rayotgan shaxslar to'g'risida har qanday ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan yaqin ichki ishlar organlari yoki hududiy huquq tartibot maskanlariga xabar berishingiz barchamiz ham hamjihatlikda jinoyat sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf qilib, g'araz niyatli shaxslarni jinoyat sodir etishlarini oldini olishda yordam bergan bo'lasiz. Shunda bizning tumanimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishimiz mumkin. Sizlarni hamisha ogoh va xushhollik bo'lishga chorlab qolamiz. Salomat bo'ling.